Bir dakika söyle. Bana iş yapsın. Sabda Kılıç Çereyon'u gizli. Sanitariye falan derge. Sabda Madaniyatı Gama. O'zbekistonda ilk koronavirus holati aniqlanishi ortidan e'lon qilingan karantin sababli oziq-ovqat hamda birlamchi kundalik ehtiyoj mollariga talab sezilarli ortgani aytilmoqda. O'rikzor, poytaxt va viloyatlardagi katta-kichik do'konlarni oziq-ovqat hamda kundalik ehtiyoj mollari bilan ta'minlaydigan yirik ulgurji bozor. BBC bunday muhim bozordagi vaziyatni kuzatish maqsadida O'rikzor savdo kompleksiga bordi. O'zini ko'rsatmaslik sharti bilan bozor ma'muriyati rasmiylaridan biri 16 mart holatiga ko'ra O'rikzorda mavjud vaziyat bilan bizni tanishtirishga rozi bo'ldi. Uning ta'kidlashicha, karantin joriy etilishi e'lon qilingan 15 mart kuni ham, 16 mart kuni ham O'rikzorda vahimaga tushgan xaridorlarning hech qanday urtopoloni kuzatilmagan. Narxlarda ham deyarli o'zgarish yuz bermagan. Mana mandagi holatni ko'ryapsiz. Ajratamiz yo'q. Bozorlarimiz bir maromda ishlayapti. Tadbirkorlarimiz hammasi yaqinlik bilan buni qabul qilgan. Narxlar qanaqa o'zgardi? Narxlarimiz kecha qanday bo'lgan bo'lsa, bugun ham xuddi shunday. Vaziyat o'zgargani yo'q. Tovarlarni tugab qolishidan qo'rquv yo'q. Yo'q, bundan yo'q. Zaxiramiz yetarli. Tadbirkorlarimizning zaxirasi yetarli. Bunaqa ajiotajimiz yo'q. Mana masalan keling. Bemalol guruch mahsulotlarimiz, dukakli mahsulotlarimiz, kretka mahsulotlarimiz, makaron mahsulotlarimiz yetarli. Mana qarang, pavilyonning boshida odamlar o'zining savdosi bilan shug'ullanyapti. Tuxum mahsulotlarimiz ham yetarli zaxirada. Ular hatto bilasizmi, arzonlashgan ham. O'zi aka, O'rikzorni poytaxtni oziq-ovqat bilan ta'minlashdagi o'rni qanaqa? Qanchalik muhim poytaxt uchun? Bu poytaxt respublikamizning boshqa hududlariga ham oziq-ovqat mahsulotlari mana shu yerdan ketadi. Shirinlik mahsulotlari, kichkina mahsulotlari mana shu bozorimizdan ketadi. Agar O'rikzorda narx o'zgaradigan bo'lsa, poytaxtdagi narxlarga ham ta'sir qiladimi bu? Ta'sir qilishi aniq, qanchalik ta'sir qilishi mumkin? Bilasizmi, ta'sir qilmaydi. Ichkaridagi, shahar ichidagi. Chunki deganda, hozirgi kunda firmalar mahsulotni bozorga ham bir xil narxda beryapti, shahar markazlaridagi do'konlarga ham olib borib beryapti. Bular narxi bir xil bo'lib ketdi. Agar hozir vaziyatdan foydalanib narxlarni ko'tarib olmoqchi bo'lgan tadbirkorlar chiqadigan bo'lsa, bozor ma'muriyati ularga nisbatan qanaqa chora ko'rishi mumkin? Umuman bozor ma'muriyatida bunaqa vakolat bormi? Tadbirkorlarni narxiga ta'sir o'tkazish vakolati. Vakolatimiz bor, yetarli vakolatlarimiz bor. Agar ular sun'iy ravishda shunaqa qiladigan bo'lsa, ular bilan norozilik keltirib chiqaradigan bo'lsa, ular bilan shartnoma shartlari bo'yicha ogohlantiramiz. Tartibga chaqiramiz. Kecha karantin e'lon qilindi. E'lon qilingandan keyin bozordagi xaridorlar oqimi o'zgarganiga guvoh bo'ldingizmi? Ya'ni ko'payganiga, odatdagidan nisbatan, odatdagiga nisbatan. Kecha bizda bozorimiz yakshanba bo'lgani uchun odamlar abetanki bo'ldi. Bugun mana ko'rib turgan holatingiz, odamlar bizda har qanday shu. Bir xil odamlar. Ya'ni o'zgarmadi karantin. Yo'q, o'zgargani yo'q o'sha. Iltimos. Mana shularni ham oling. Bizda narxlar kecha qanday bo'lgan bo'lsa, xuddi shunday narxda turibdi. Mana dukkak mahsulotlar hozir ham ko'rdingiz, pavilyonning boshida. Endi bu super alanga lazer degani bular qimmat. Dona bo'lgani uchun sal qimmatroq bo'ladi. Bozorda monitoring ketadi. Qolganlar ham mana dukkak mahsulotlari hammasi bor. Yetarli. Gigiyena mahsulotlariga talab juda ham keskin oshib ketdi. Bozorda ham shunaqa holat kuzatildimi? Bizda kuzatilgani yo'q, mana dastlabki yetarli. Uchta olamiz. Ya'ni hojatxona qog'ozi zaxirasi ham yetarli, to'g'rimi? Yetarli. Ishlab chiqarishni yaxshi yo'lga qo'yib, o'zimizning tadbirkorlar ishlab chiqyapti, hammasini yetkazib beradi. Yog'lar narxi qimmatlashmadimi? Nabir. Yog'lar narxi qimmatlashmadimi? Yo'q, naborot hozir chiqaryapmiz narxlarni. Nega? Imkon qadar. O'zi anu qimmatroq bo'lmasligi maqsadida naborot bozor ma'muriyati narxlarni oshirmanglar deb ertalabdan ogohlantirishdi. Hozir yana ham arzonroq qilish maqsadida
sal arzonlashtirib sotsangiz imkon qadar. Arzonroq deganingizda qanchaga arzonlashdi? Taxminan qancha foizga? Foiz emas, bir 55 masalan, bo'lsam. O'zi bizda arzon narxnavo. Bu filekasimi? Narxnavosi bu filekadami? Bir filekasi 25 ming. 24 ming, 25 ming, 700 so'mdan 21 minglari bor. Xalqimizga arzon va sifatli mollar qizib turibmiz. Bitta filekada nechta tuxum bo'ladi? 30 dona tuxum bo'ladi. 30 dona. Ya'ni shunda donasi qanchadan tushishi mumkin? Mana bular 500 so'mdan, 700 so'mdan, 800 so'mdan tushishi mumkin. Demak, narxlarga karantin ta'sir qilgan yo'q. Yo'q, yo'q, asl ta'sir qilgan yo'q. Xalqimizga sifatli mollar qiziqtirmaymiz. Rahmat. Narxlar oshirilmoqda.